hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam olloh yaratgan maxluqotlarni ichida yaratilishi jihatidan ko'rinishlari jihatidan va xulqlari fe'llari odoblari jihatidan eng mukammali edilar bir <laughs> ming payg'ambar o'tgan payg'ambarlar mag'sumdirlar gunohdan munazzahdirlar hamma payg'ambarlar go'zaldirlar tugaldirlar kamolga yetgan odamlar payg'ambarlar o'zi tanlangan zotlar ulug' zotlar alloh tabarak va taolo u zotlarni o'zini go'zal qilib yaratgan hamma tomonini lekin rasulullohga kelganda o'sha payg'ambarlar payg'ambarlardagi hamma go'zallik hamma kamolotlar payg'ambarimizda mujassam ekan hazrati yusuf alayhi alayhissalomni go'zalliklari hazrati iso alayhissalotu vassalomni masihliklari hazrati muso alayhissalotu vassalomni quvvatlari hazrati sulaymon alayhissalotu vassalomdagi hikmatlar butun payg'ambarlardagi kamolotlar payg'ambarlardagi eng ulug' sifatlar nima bo'lsa rasulullohda mujassam ekan xulqlari ham shunaqa ekan rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlari ham qomatlari ham holatlari ham mo'jizadan iborat aytishgan birinchisi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'pchilikni ichiga kirganlarida barchadan baland ko'rinar edilar o'zlari xoliy qolganlarida esa o'rta bo'ylik ekanlari bilinib qolardi rosa qiziq gapku bu hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hammani ichiga kirsalar hammadan baland ko'rinar ekanlar o'zlari xoli qolganlarda esa o'rta bo'ylik ekanlari bilinib qolardi hazrati payg'ambarimizning muborak ranglari oppoq edi oqqa qizg'in yugurgan edi hazrati payg'ambarimizning ikki muborak tim qora katta katta ko'zlari surma tortilgan edi hazrati payg'ambarimizning muborak kipriklari uzun uzun nayza kabi edi muborak qoshlari qiyg'os edi o'rtasi tutashmas edi Hazrat payg'ambarimizning muborak tishlari kekis edi muborak tishlari nihoyatda go'zal ekan Hazrat payg'ambarimiz nutq qilsalar so'z qilsalar og'izlardan chiqqan tishlarining nuri devorlarni yorti borardi degan hazrat rasululloh sallallohu alayhi vassallamni Hazrat payg'ambarimizning katta og'izlari o'zlariga yarashimlik edi hazrat payg'ambarimizning muborak peshonalari keng edi oy kabi yarqiroq edi hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari tekis edi burunlari qirra burunlik edilar burunlarini uchini turtib uchlik turgani o'zlariga yarashimlik edi hazrati rasululloh sallallohu alayhi vasallam sho'rvani yaxshi ko'rar ekanlar shu sho'rva haqida hadislar kelgan aytmoqchi izdahom qilsa shu mehmondorchilik qilsa sho'rva tortishlik sunnat ekan sho'rva tortardiyu ota buva shu bor ekan shu kitobda bor ekan hazrati payg'ambarimiz rasulullohning muboraki yelkalari keng edi hazrati payg'ambarimiz rasulullohning kaftlari katta katta edi hazrati payg'ambarimizning muborak kuraklari keng edi hazrati payg'ambarimizning orqa tomonlarida go'shtlari oz edi janobimizni muborak soqollari siyrak edi boshlari buyuk edi sochlari esa quloqlariga tushib turar edi eni <laughs> qiziq joylari sahobalar aytadilar bir kuni hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning soch bilan soqollaridagi oqni sanay boshladik deydilar qarang soch bilan soqollaridagi oqlarni ham sanashgan ekan o'n bittadan oshmadi deyishgan qana bo'lgan bu soch bilan soqollarini qo'shib hisoblasak 11 tadan oshmadi soqollarniki sochlardagi oqlari biz payg'ambar esa munkaygan soch soqoliga oq tushgan qariyani tasavvur qilardik Yo birodarlar hazrat payg'ambarimiz bahodirlarga o'xshar ekanlar pahlavonlarga o'xshar ekanlar soch soqollari ham shunaqa bir chiroylik o'zlariga yarashimlik ekan Hazrat payg'ambarimiz rasulullohning ikki kuraklarini o'rtasida payg'ambarlik muhri bor edi kim? u gohida yal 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 yonar edi rasululloh tug'ilganlarida ikkita muborak kuraklarni o'rtasida de, bedanani tuxumiday degan uzunchoq chandiq bilan tug'ilgan ekanlar ichida qizg'ish harflar bilan muhammadu rasululloh degan yoziq' bor ekan tug'ilganlarida shunaqa yozig' bilan tug'ilgan şey ekan u yoziq o'sha chandiq yoshlari katta bo'lishi bilan kattarib kiyimlar kiysalar orqalaridan turtib turar ekan u do'rtayib turar ekan hazrat sahobalar aytadilar rasulullohni orqalaridan tunda yursak payg'ambarlik muhridan chiqayotgan yorug'lik yo'llarimizni yoritib turardi deydilar <laughs> fanar tushilayotganga o'xshab yoritib turganga o'xshab haligindan nur chiqib turar ekan u haqida ko'p ham ko'pamop gap ko'p hazrat payg'ambarimiz terlasalar durga o'xshab oqar edi uning hidi esa misk hidlaridan xushbo'y edi hazrat payg'ambarimiz yurishlarida go'yo yuqoridan tushayotgan odamdek yurar edilar shitob bilan payg'ambarimiz yurishlarida taxminan boshlarini chap tomonga qalblariga moyil qilar ekanlar ozgina egilar ekanlar mana shu yurishda shitob bilan yurar ekanlar hazrat payg'ambarimiz ko'rishsalar musofaha qilar edilar ikkita qo'llari bilan musofaqa ko'rishar ekanlar janobimiz bilan ko'rishgan odamlar qolgan kunlari ham rasulullohni bo'ylaridan baravar bo'lar edi sahobalardan ikkilari birinchilari ikkinchilariga ey nambuncha qo'lingni quchoqlading qo'yiybor desa haligi sahobiy aytadilarrasululloh bilan ko'rishgan edi rasulullohni bo'ylari kelib turibdi hidlari kelib turib shuning uchun quchoqlab yotibman der ekan yani. rasululloh bilan ko'rishgan odamlar payg'ambarmiz rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bo'ylari o'rnab qoladi hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam go'daklarni peshonalarini silar edilar qolgan go'daklar kimni peshonasi silangan ekanligini kimni peshonasini rasululloh sinagan ekanliklarini hidlardan bilishar edi bir ko'chalardan o'tsalar bir haftagacha jannatni hidi ketmas ekan rasululloh shunaqa xushbo'y odam ekanlar qiziq savolda rasululloh sallallohu alayhi vassallam zamonlarida sotoviy telefon bo'lmagan buni hamma biladi sahobalar payg'ambarimizni qanaqa topgan bular qayerqa ketganlar rasululloh kimnikidalar qayi tomondalar hidlardan topishgan ekan rasululloh bir tomonga ketsalar o'sha tomonda hidlar kelar ekan kech bo'lganda rasululloh sallallohu alayhi vassallamni yuzlari yan yal yonar edi kech tushsa xuddi o'n olti kunlak oy oyga o'xshab yaltillar edi yonar edi payg'ambarimizni ko'rgan odam aytar edi bunaqa odam dunyoga kelmagan kelmaydi ham bunaqa zotni dunyo ko'rmagan ko'rmaydi ham degan xulosa bilan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mana shu ko'rinishlari haqidagi bobga yakun etamiz eshitib turibsiz birodarlar bundan murod nima bundan murod mo'min musulmonni ko'nglida hayolida qalbida bir rasululloh govdalansalariedi bundan bir muhabbat qo'zg'alsa edi bundan ixlos ortsa edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat va salomlar yo'llasak edi kitoblarda kim meni ziyoratimga kelsa unga shafoatim lozim bo'ldi dedilar yo ollohni rasuli sizni tirik topmaganchi meni qabrimni ziyoratiga kelganlar shafoatim lozim bo'ldi dedilar yo ollohni rasuli qabringizga ham yetib kelolmaganlarchi menga salovat aytganlar shafoatim ularga lozim bo'li muhtaram azizlar rasulullohga aytiladigan salovat va salomlarimiz bizni shafoat qilishlariga sabab ekan ey ollohim hazrati payg'ambarimizga salovat va salomlarimizni yetkargun ul zotni shafoatlaridan barchamizga nasib aylagin